Assalomu alaykum, assalari aka ukalar. Mana navbatdagi Qo'shtepa tumaniga olgan zakazimiz bitdi. Xudo xohlasa, hozir mashinaga yuklab chiqarib yuboramiz. Mana tarafdagilari Farg'ona shahar avvalgi. Xudo xohlasa, bundan bir 15 donasi ortib qoladi. 20 ramka sig'adi bemalol. Anaqa yoniga cho'nchaklari ham qo'yilgan. Yonida troslarigacha bor. 15 tasi ortiqchasi bor 15 tasini. Qopqoqlari ham shunaqangi qalin taxtadan qilingan mana. Yaqin 2 santimetr yaqin. 1.7, 1.8 chiqadi. Oldin yupqadan qilinardi. Hozir hamma shunaqa qalindan qilingan. Kimga asalar yashlar kerak bo'lsa, har xil turdagi 2 xonalik, 3 xonalik, 1 xonalik Niklus yashiklar qanaqasi kerak bo'lsa, telefon qilasizlar, zakaz qilasizlar, tayyorlab beraveramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani. Telefon raqamlarimiz 90lik bilan 361 88 62.